Dami o'ngir. O'nki. O'ngir. O'nki. O'nki. O'ngir. Qanaqa okey? Trend o'z yo'liga, aksiyani kim e'lon qiladi? Да, qani ketdi, aksiyani e'lon qilamiz. Aura oilaviy kiyim do'konimizda super mega aksiya. Ko'rib turgan futbolka hamda kilotimizni nechi pul deb o'ylaysiz? 100 ming so'm deysizmi? 200 ming so'm deysizmi? Yo'q. Bor yo'g'i 19 900 so'm. Yoshi katta hamda yoshlarimiz uchun birdek mos tushadigan тройка hamda двойка larimiz, двойка mizning narxi 49 900 so'm, тройка mizning narxi 79 900 so'm. Shunaqa ko'rib turgan модный рубашка larimiz bor yo'g'i 39 900 so'm. Assortiment juda ham ko'p, bemalol kelishlaringiz mumkin. Nafaqat ayollar uchun, balki erkaklarimiz uchun ham shunaqa стильный ko'ylaklar atigi 29 900 so'mdan. Shunaqa sifatli va модный финка larimiz atigi 69 900 so'mdan. Nafaqat komfort, balki qulay narx izlayotganlar uchun katta assortimentdagi Skecherslarimiz 29 900 so'mdan. Orqamda ko'rib turgan подростковый futbolkalarimiz 14 900, шортик larimiz esa 24 900. Детский futbolkalarimiz 9900, pijamalarimiz esa 19 900. Super mega aksiyamiz 20 iyundan 23 iyungacha davom etadi. Aksiyamiz ikkala filialda ham amal qiladi. Barchangizni kutib qolamiz. Ha, aytgancha, birinchi filialimiz Rudizar to'yxonasini ro'parasida. Ikkinchisi esa 5 orbitada joylashgan. Barchangizni kutib qolamiz. Dame un grr, O'nki. Un grr.